Qayta olaman, ado tinch tursa. Mana qo'limni taylaganim соленый kislota, mana yozib qo'yibman. Ko'ryapsizlarmi? Mana соленый kislota. Bu самодельный. Mana bu elektrolit. Akkumulyator suvida bu. Bu esa selitra, mana. Ko'ryapsizlarmi? Selitra. Ko'ryapsizlarmi, xalqim? Mana selitra. Endi Xudo xohlasa adorni qo'yib boryapman. E'tibor bering. Adoting qanaqa bo'ladi deydi. Qaydan olaman deganlarga mana shularga tayyorlab beraman. Xudo xohlasa. Mana oddiy, mana bakalashga, oddiy bakalashga olamiz. Ko'ryapsizmi? Oddiy bakalashga og'zini ochamiz. Og'zini ochamiz. Mana ko'rib qo'ying. Yaxshilab e'tibor bering, xalqim. Xalqim. Mana og'zini ochdim, mana qo'ydim. Haylaga qo'ydim. Ko'rdinglarmi? Mana shunday воронка bo'lishi kerak. Ko'rdinglarmi? Mana воронка, oddiy воронка. Mana qo'ydim. Endi nima qilamiz? Xudo xohlasa, hozir sizlarga bir narsa kerak bo'ladi. Mana ko'rdinglar, мороженое qog'ozi bu. Hech narsa yo'q. Ko'rdinglar? Mana bu kalkulyatsiya kerak. Mana hozir qo'shaman. Qarang, 0,0. Bu qancha gramm chiqyapti? 5 gramm chiqyapti. Qarang, xalqim. Xalqim, mana qarang. Bu selitra bu. Mana hozir mana bunaqa qilib solaylik-da. Qancha chiqar ekan? 36 gramm. Yaxshi. Hozir xalqim, mana qoshiq olaman. Mana qoshiqqa taylayman. Selitra bu. Daraxt sepiladigan selitra. Так, 50 bo'ldi. Bo'ldi. To'xtatamiz. Bo'ldi. Mana. To'xtatdim. Mana bu yerga olib qo'yaman. Qarang. Mana ko'ryapsizmi, xalqim? Ko'rdingizmi? Selitradan oddiy. Shalik. Mana 51. 50 deb hisoblaymiz-da, o'chiraman. Ko'rdingizmi, xalqim? O'chirdim. E'tibor bering, xalqim. Mana воронка solyapman. Mana воронка ichida hech narsa yo'q. Ko'ryapsizmi? Mana kuzatuvga solyapman selitra. 50 gramm selitra. 51 deyapti, 50 gramm chiqadi. Xalqim. Ko'rdinglarmi? Bu qog'oz 5 gramm edi, to'g'rimi? Mana. Endi qarang, 5 grammni hisobiga mana qarang. Yaxshi e'tibor bering.